ये क्या atrofni. Avdulimiz turayotgani hayitga, lekin sal yiroq bo'lib qoldi. Bu udulimizdagi kichik mehmonxona, Hayitgoh mehmonxonasi. Mana bu yerli yemish sotilgan Hayitgoh atrofidagi yerli yemish do'konlari. Mana bu Hayitgoh atrofidagi yo'llar. Oldimizdagi tarafda Hayitgoh bor. Mana bu Hayitgohning oldidagi yo'l. Mana Hayitgoh atrofi. Bugun odamlar oz, havo tutuq. Oppoq kaptarlar. Odamdan hech qo'rqmaydi. Mana bu Hayitgohning hududidan qarab turganda so'l tarafdagi yo'l. Bu nima munar, men bilmadim. Hozir qarab boqaman. Mana yana asl o'rnimizga qaytib keldik. Do'konlarda To'rxon, Qarxon degan markalar bor. Osmonda aeroplan.